Samarqandlik o'quvchi va uning otasi tomonidan qilingan video murojaat ijtimoiy tarmoqlarda bilamizki keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Murojaatda aytilishicha, Samarqand viloyatida o'tkazilgan IT tanlovida g'olib bo'lgan o'quvchiga noutbuk sovrini sifatida taqdim etilgan. Ammo hayratlanarli jihati bu sovrin avval ishlatilgan eski noutbuk bo'lib chiqqan. Xo'sh, samarqandlik o'quvchi bolaning o'qishi, intilishi, qobiliyati nega bunday rag'batlantirildi? Azbek Qurbonov shu haqda so'z yuritadi. Telegram ilovasidan uni bilib oldim. Jo'raqulov Sherzod degan o'qituvchiga tegishli ekan. Bu nomozda eskini bergincha bitta kitob bilan diplom bersak bo'lmaydi. Bu Sardor Sattorovning ijtimoiy tarmoqlarda yo'llagan murojaati. Mazkur lavhada uning bobosi bolani quvontirib, so'ng hafsalasini pir qilmasdan kitob berishsa ham bo'lardi-ku degan jumlalarni ishlatgan. Viloyatga jo'natishdi. Viloyatda 40 ta savol berishdi, har bir yo'nalish bo'yicha. O'sha yerda 73 balldan to'pladim. Va keyin e'lon qilishdi, tumanlarga bo'lib e'lon qilishdi. Va meni ham chiqarishdi. Birinchi o'rinni egallagan Sardor Sattorov deb chiqarishdi. Menga o'sha yerda diplom berishayotganda 3-chi o'rinni berishdi. Nima uchun menga unday deganimda, hali ko'rib chiqamiz, bu anglashilmovchilik, test bo'lganimiz uchun adashib ketdik deyishdi. Keyin noutbuk berishdi. Noutbukni uyga kelib ochib ko'rganimdan so'ng esa u eski noutbuk bo'lib chiqdi. Uni avval birov ishlatgan ekan. Ijtimoiy tarmoqlarda chiqarilgan bu murojaatdan so'ng tun yarmida tuman xalq ta'limi mas'ullari yangi noutbuk olib kelib berishadi va bu yerda qo'ymay uni Sardor Sattorovga topshirib ketishadi. Eskini berib ahmoq qilganida haqoratda bu. Eski berib yubordim. To'g'rimi? Men aytdim, shu noutbuk berguncha ikkita kitob bilan bitta gul berasang bo'lmasmi deb aytdim-da. To'g'ri emasmi? Xo'sh, eski noutbuk kimniki edi va u tanlov tashkilotchilarining qo'liga qanday borib qoladi? Ma'lum bo'lishicha, bu uskuna shu tumanning 2-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga berilgan va maktab balansida bo'lgan. Shu maktabda ishlovchi Abdumurodovaga berkitib berilgan. Noutbuk xalq ta'limi tuman bo'limiga profilaktika qilish maqsadida olib borilgan va u yerdan tanlovga chiqarilib, sovg'a o'rnida berib yuborilgan. Ajablanarlisi, maktab hududidan hech qanday hujjatlarsiz chiqarilgan va butun viloyatni aylanib chiqqan eski noutbuk. Bu esa biz ning nazdimizda davlat mulkiga bee'tiborlik. Kunning 2-chi yarmida viloyat hokimligi tomonidan tuzilgan ishchi guruh tuman hokimligida ommaviy axborot vositalarini va tanlovda qatnashgan o'quvchilarni, ularning ota-onalarini yig'di. Shu yerda ma'lum bo'ldiki, boshqa yigitlarga ham eski noutbuklar berilgan. Qiziq jihati shundaki, tun yarmida yangi deb tashlab ketilgan boshqa noutbuk ham 61-chi maktabga tegishli eski noutbuk bo'lib chiqdi. C-disk 100 years 61-chi maktab /download deyapti. Yuklamalar bo'limiga 61-chi maktab nomidan kiryapti. Lekin kirgizmayapti. Error. Raspolajeniye nedostupen deyapti. Bu boshqa narsaga ulangandan keyin shunday bo'layapti. Bu ham shunday bo'ladi. Kompyuter ham eski demoq. Bu kompyuterda ham ishlatgan, ha. Faqat lokalni disk, rabochiy stol, keyin D-diskka kiradi bu. Этот kompyuterga kiradi bu. Mazkur holatni o'rganib bir narsaga amin bo'ldik. Bir yolg'onni yashirish uchun ikkinchi yolg'on o'ylab topilgan. Ikkinchisini yashirish uchun esa uchinchisi. Bu esa ketma-ketlikda davom etgan. Holat bo'yicha xalq ta'limi viloyat mas'ullaridan izoh so'raganimizda kutilmagan javobni oldik. Bolaga agar tarbiya bermoqchi bo'lsak, bu biz bunaqa yo'nalish tanlamasligimiz kerak. Har bitta ota-onaga ham tavsiyam, boshqa jurnalistlarga ham, blogerlarga ham tavsiyam, bolaga ertaga o'zingda haqqingni talab qil, mana bunaqa ishlarni amalga oshiramiz, yaxshi-yaxshi yo'llarni o'rgatsak bolalar ertaga kelajakda o'zini o'rnini topib ketadi, lekin bunaqangi yo'l bilan topishdi, haqqini ajratib olishdi, o'rgatishdi men to'g'ri deb o'ylamayman. Bolaga haqni haq deb tarbiya berish kerak bo'lgan pedagoglardan bu javobni eshitish biz uchun erish tuyuldi. Sertifikat masalasida 3-chi darajali diplom Samarqand tumanida o'tkazilgan tanlov taqdirlovchisi Nurobod tuman hokimligi. Bir so'z bilan aytganda o'zi bolarga qilingan tanlov nomigagina o'tkazilgan. Bunga tashkilotchilar jiddiy qaramagan. Qatnashayotgan yigit-qizlar esa bu jiddiy tanlov deb g'ururlanishgan. Bolalarni ruhlantirish, ularga yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklarni bartaraf qilish maqsadida
ko'rsatdi. Viloyat hokimining shaxsan tashabbusi bilan Nurobod tumanida mazkur tanlovda qatnashgan uchala yigitlarga ham yangi noutbuklar berildi. Aytildiki, qo'pol xatoga yo'l qo'ygan xalq ta'limi tuman bo'limi mas'uli ishdan bo'shatilgan. Tuman hokimining yoshlar siyosati masalasi bo'yicha o'rinbosariga hayfsan berilgan. Maktab balansida bo'lgan noutbuklarning chetga chiqib ketishi bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ko'rib chiqilishi tilga olindi. Azizbek Qurbonov, Safar Qo'chqor, Samarqand, Yoshlar. Lavhada ko'rganimizdek, demak, xalq ta'limi mutasaddisi aynan yoshlarga, bolalarga, o'g'il-qizlarga mana shu tarzda haqqini talab qilmaslik kerakligini va unga mana shu tarzda haqqini talab qilish uni o'rgatmaslik kerakligini aytib o'tyapti. Lekin aksincha emasmi? Bolalarga yoshligidan, kichikligidan o'z haq-huquqini talab qilishni o'rgatish bugungi zamon talabi emasmi? Va yana bir jihatga e'tibor berishimiz kerakki, aynan IT sohasi yurtimizda rivojlanib boryapti, rivojlantirish kerakligi haqida ham bot-bot ta'kidlanyapti, shaxsan davlatimiz rahbari tomonidan ham. Va mana shunday fursatlarda aynan xalq ta'limi mutasaddisining bunday munosabati, bunday javobi menimcha birozgina e'tirozlarni ham keltirib chiqarsa ajab emas. Shu bilan birgalikda yana eshitdik, Sardorbek mana murojaat qildi. Lekin bir nechta yana ishtirokchilarga bu borada sovg'alar topshirilgan, sovrinlar topshirilgan, ular esa indamadi. Shunday emasmi? Albatta.